dalili bilan o'sha mana shu videoga olamiz. Qirg'iziston chegaralari bek bo'lsa ham alhamdulillah bizani savdamiz to'xtamayapti. Mana kechagunda bolalar olib kelib, aka sotib bering deb olib kelishuvdi. Qo'zi-qo'chqorlarni chala boqilganlarni shunday reklamaga chiqazgandi. Mana anchadan beri o'zi telefonda gaplashib kelayotgan Jizzaxlik Yigitali akam telefon qilib, "Men oldim shularni. Bo'ldi, sotmang" degandilar. "Bo'ldi aka, pul tashab bering" degandim. Ushab turish uchun shunday 2 million tashadilarda, ertaga men yetib boraman dedi. O'sha 9 ta qo'zi-qo'chqor bularga nasib qildi. Xudo xolisa mana 9 tasi birgalikda 606 kilo. Alloh barakasini bersin. Ilohim nima niyatda olayotgan bo'lsangiz, Xudoim cho'qqilarga yetkazsin. Allohu akbar. Mana kecha reklamaga kechki payt chiqazgan 9 ta qo'zi-qo'chqorimiz Xudo xolisi Jizzax shahari o'ziga qarab turib ketdi. Endi mana xo'rlarimiz rost ekanlik bo'shadi. Kutamiz Qirg'iziston chegarasining ochilishini.